Productionga ko'p pul ketadi, lekin prosmotrlar uncha emas. Bu ko'pchilik proyektlarda bo'ladigan narsa, ya'ni bizneslarda ham bo'ladigan narsa. Biz bunaqa paytda qanaqa strategiya qilamiz? Mani o'zimda bitta Content Laundry degan strategiya bor. Men o'zim qo'yganman bu strategiyani otini. Ya'ni nima qilaman? Misol uchun bitta kontent qilganingizdan keyin qo'ydingiz, 1000 ta prosmotr bo'ldi. Hop, endi nima qilish kerak? Bu kontentni уже qo'yib yuborish kerakmi, arxivga tiqib yuborish kerakmi yoki udalit qilib yuborish kerakmi? Yo'q. Siz bu kontentda syomka qilingandan unumli foydalanishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni olasiz, uni qismlarga ajratib chiqishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni hook qismi, o'rtadagi muammo qismi, unga yechim qismi hamda oxirida call to action qismi. Endi mana shularni siz как Legoga o'xshab terib chiqasiz. Ya'ni muammoni oldinga o'tkazasiz, hookni o'rtaga o'tkazasiz, hookni oxiriga o'tkazsangiz ham bo'ladi. Mana shunaqa qilib siz bitta videodan 4 ta 5 ta kontent yasasangiz bo'ladi. Mana shu 5 ta videoni siz trialga qo'yadigan bo'lsangiz, ya'ni probный rejim Instagramga qo'yadigan bo'lsangiz, sizda qo'shimcha imkoniyatlar paydo bo'ladi hamda prosmotrlarni ham oshirish ehtimolingiz oshadi. Bu degani siz bitta videodan 5 ta kontent qila olasiz va buni strategiyani oti Content Laundry. Ko'proq mana shu strategiya haqida ma'lumot olish uchun kommentariyaga minus qoldiring. O'zimning Telegram kanalimda ko'proq ma'lumot berib ketganman.